Bolalar, bugungi videomiz Teochew haqida bo'lib o'tadi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlarga manfaatli bo'ladi deb o'ylagan umiddaman. Ko'pchilik TDM проверка sini bilmasdan va oddiy игрок ka o'xshab o'ynamasdan, просто TDM проверка sini bilmasdan video o'ynashib, Teochew yutganini chiqazyapti Instagramga. Bu narsa to'g'ri deb o'ylaysizlarmi? Hozir ko'pchilik Instagramda qo'yadigan narsasi: Teo Temur paytidan o'tib ketdimi? Teo Temur слабый bo'lib qoldimi deyishadi. Aslida unaqa emas. Teo Temur formasida. Просто так hozirgi игрок lar soft, VPN, cheat, yana boshqa balobatlarlar, aimbotlar, boshqalar bilan o'ynashyapti va hamma streamerlarning asabi buzilyapti. Bundan hech kimni TDM o'ynagisi kelmay qoladi. Mana sizlarga birinchi isbotim. Teo Temur 2019-yil, 2020-yil, 2021, 2022, 2023, 2024-yilgacha qancha hamma quvvatlar bo'lgan. Teo Temur o'zi noldan ko'tarilgan odam. Hozirgi streamlar chiqadigan bo'lsa, kimdir yutib qo'yishi, VPN bilan soft bilan yutib qo'yishadi, уже номер один bo'lib ketish kerak. Bu xato narsa-ku.